Jasur aka, hozir O'zbekistonda ko'pchilik Arashan zotiga qiziqyapti. Ko'pchilik aldanib qirg'iz qo'chqorlarni olib qo'yishyapti yoki boshqa liniyasi yo'q narsalarni olib qo'yishyapti. Qo'chqor tanlayotganda nimasiga e'tibor berish kerak? Qaysi jihatlarga ko'proq ahamiyat berish kerak? Shu to'g'risida qisqacha ma'lumot berib ketsangiz, aka, mana shu qo'chqorni ustida bir mulohaza qilsak. Qo'chqor tanlayotganda asosiy nimada qo'chqorni birinchi navbatda shu qo'chqorni qoni tekshirilgan bo'lishi kerak. Nimagaki chorvani ichida bruselyoz juda yam ko'p. Iloji boricha o'sha seleksiya qilinayotganda uyda, misol aka, yaxshi qo'chqor olinayotganda обязательно sog'liqlarni qoni tekshirilib, nimalarni qoni tekshirib, bizni O'zbekiston Respublikasida bu tekshirib berish bruselyozga qarshi mutlaqo bepul. Veterinariyani chaqirib turib aytilsa, bo'ynidan xohlagan joydan qon olib turib tekshirib, bir kunda результат chiqadi. Asosiy birinchi masala shunga e'tibor berish kerak. Ikkinchi masala, sizni savolingizga javoban Mana kuchim yetmayapti bu qo'yga, aha. Qirg'iz qo'chqori bilan arashanda farqi juda yam katta. Ko'pchilik shunga e'tibor bermaydi. Shunaqa. Arashan qo'chqorini quloqlari uzun bo'ladi. Mana quloqlari mana. Aka. Mana. Uzun 20 santimetrdan 18 santimetr yoki 24-25 santimetrgacha bo'lishi mumkin. O'sha расположения si shunday, qo'chqorni mana shunday, mana shu to'g'ri turgan holatda bo'lishi kerak. Keyin juni, Juni. Пух i bo'lmasligi kerak orasida. Mana bunaqa щётка bo'lishi kerak. Щётка bo'lishi kerak. Arashani farqlari shunda. Keyin mana shu yerlarda oqligi bo'ladi ko'proq, qorin qismida oq nimasi bo'ladi. Arashanda farqi juda ham katta. Endi arashan qo'chqorni misoliga Edilboy qo'chqorda ham oq bo'lishi mumkin, faqat quloqlari noto'g'ri joylashgan, kalta holatda yonbosh turishi mumkin. Ha, tushunarli. Ha, bu ham o'sha расположение to'g'ri emas hisoblanadi. Unda to'g'ri turish uchun mana shunday qo'yni mana shu bo'g'izlovga qarab turib to'g'ri qulog'i turishi kerak. Mana Arashan shu yerda. qo'chqorda. Mana shu yerda turishi kerak. Xuddi mana shu yerda turishi kerak. Hozir endi bu qimillab turibdi, lekin bu grizlini rusi o'sha расположения lari juda ham to'g'ri turadi. Shularga asosiy e'tibor berish kerak. Keyin sovliqda qattiq boqib yubormaslik kerak, juda ham katta qilib yubormaslik kerak. Sovliqlarni. Чтобы qo'yganda, masalan, bizda asosiy mavsum O'zbekiston Respublikamizda avgust oyiga to'g'ri keladi. Okot mahali. Okot paytda qo'ylar juda ham semiz holatda bo'lmasligi kerak. Nimagaki qo'chqor qiynaladi. Kuyuk turib olguncha. Qo'chqor qiynaladi birinchidan, ikkinchidan qo'ylar tug'ayotgan paytda boshlansa, misol yanvar, fevral, mart, aprel qilib turib 20-30 ta qo'y shu oralig'ida tug'adi. Misol bir oyda ikkita, uchta. Lekin qo'ylarni телосложения si to'g'ri bo'lsa, qattiq boqilmagan yoki bo'lmasa juda ham ozg'in holatda bo'lmasa, birdek tez qochib turib, birdek mahalda tug'adi. Tushunarli. Mana shu narsalarga e'tibor berish kerak. Hurmatli aka ukalar, Jasur akamizga yana bir marta alohida rahmat deymiz. Mana Arashan zotida qanaqa qo'y tanlash kerak? Birinchi bo'lib genetika qonini tekshirish kerak qo'chqorni. И расположение ухи, qulog'iga, yungiga, yunini ichida mana bu yaqinroq olib kelamiz. Junini ichida пух i bo'lmasligi kerak mana. Щётка. Пух i yo'q junini ichida. Mana shu narsaga qattiq ahamiyat berib ko'rish kerak. Aka, joningiz sog' bo'lsin, yana bir marta Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Hamma chorasiga Alloh baraka bersin. Rahmat. Assalomu.